Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Xonadoningizni tinchlik va xotirjamlik, o'zingizni sihat va salomatlik aslo tark etmasin. Bizning kanalimizda kuzatib boring va kanalimizga obuna bo'lishda davom eting. Umr o'tib borardi. Matnazar Hamida bilan 8 oy yashab qo'ydi. Shu orada uyning bir o'zi yashagan vaqtidagidan ham battar ifloslanib, idish tovoqning yuvuqsiz pashsha bosib qolib ketishiga ham ko'nikdi. Onasidan ta'lim olmagan uquvsiz xotinni qancha javrab tergamasin, uydagi deyarli barcha yumushlarni ishdan keyin o'zi bajaradigan ham bo'ldi. Hamida hatto tugma qadashni ham bilmasdi. Uning igna ushlashiga qarab asabiylashmaslik uchun bu yumushni ham o'z bo'yniga oldi. Shartta ajrashib ketishga esa endi kech edi. Hamida homilador bo'lib qolgan. Oy kuni yaqinlashgani sari tashqariga kamroq chiqadigan, kun bo'yi kitob o'qib vaqt o'tkazishga odatlangandi. "Jonimdan to'yib ketdim aka", dedi kunlarning birida masjiddan qaytayotgan Haydar oqsoqolning yo'lini to'sib. "Kimni menga ro'bara qildingiz-a? Haddingdan oshma bola", qo'lini paxsa qilib do'q urgan bo'ldi oqsoqol. "Senga mahalla yomonlikni ravo ko'rarmidi? Xotinli bo'lding. Ishdan kelishingga chirog'ing yonib turadi. Kutib oladiganing bor. Yana nimaga noliysan? Axir bu xotin hech narsani bilmas ekan. Ipi bo'lmasa nima qilay? Na ovqat pishiradi, na yolchitib kir yuvadi. Hovlini-ku o'zim tozalab turmasam, tashlandiq makondan farqi qolmaydi. Sen o'ylaysanki, qizlarning hammasi ham tappa tayyor bo'lib borarmidi ernikiga? Ro'zg'or boshiga tushganidan keyin unisi bunisiga qarab sekin o'rganadi-da. Namuncha oshiqavermasang, sabrli bo'lish kerak odam degani. Aka, nega ishonmaysiz? Nonni ham shu kelgandan beri nonvoydan sotib olib keladigan bo'lganman. Bo'ldi, bas qil. Non bo'lsa bir gap qilarmiz. Kelinimga aytaman, ertaga non yopib beradi. Sen ham tushungin, o'zi yarim jon bo'lsa, bundaylarning boshini silasang-chuka, kam bo'lmaysan. Ikki dunyoying jannat bo'ladi. Bor uyingga kir, endi kech bo'lib qoldi. Xudoyim, men senga nima yomonlik qilgandimki, bu kunlarni boshimga solyapsan? Hamidaning tug'ruqxonadan 2 oyog'i qiyshiq holda tug'ilgan qizchasi bilan uyga olib kelgan Matnazar tomorqaga hech kim ko'rmaydigan pana joyga o'tib olganicha osmonga qarab zorlanardi. Nega farzandimni ham nogiron qilib yaratding? Axir avlod ajdodimda bunaqasi bo'lmagan. Endi nima qilaman? Odamlarning ko'ziga qanday qarayman? Bu qizim qanday kun ko'radi katta bo'lganida? Hamidaning o'zi ham tuqqanidan beri bo'laricha bo'lganmi? Erining ko'zlariga qaray olmas, nuqul chaqaloqqa boqib ko'z yoshi qilardi. Go'daklar kiyadigan kiyimlarni suyunchi qilib olib kelgan qaynotasi Botir do'kondor Matnazarning yoniga o'tkazib, gina qilgani o'lganning ustiga tepgan bo'ldi. "Endi o'g'lim, yosh emassiz. Mayli, ko'rgulik ekan. Men Hamidam shu ahvolda tug'ilganida sizga o'xshab nolimaganman. Xudoga shukr qilib qo'ya qolganman. Bardam bo'ling-ku, sekin-sekin qarzlarni uzishni ham o'ylang." "Nima?" Matnazar keskin boshini ko'tarib qaynotasiga qaradi. "Qarz? Qanaqa qarz? Esingizdan chiqdimi ota-o'g'il? To'yni kim qilib berdi sizga? Hamma xarajatni o'zim ko'tardim-ku. O'ylaysizki, qizim erli bo'lib qolsin deb shunday qilibmanmi? Bekorlarni aytibsiz. Botir do'konchining qizlari hech qachon ko'chada qolmagan." Matnazar tizzasidagi mardonni sekin pastga tushirib, Botir do'kondorga yer ostidan razm soldi. Yoshi 50 dan o'tsa-da, sochiga birorta oq oralamagan, ikki yuzi qip-qizil bu erkak dasturxondagi o'zi olib kelgan pista bodomlarni chaqib, chamasi kuyovidan tayinli javob kutardi. "Xo'sh, qarzim qancha ekan?" so'radi Matnazar. 200 ming xolos ota-o'g'il, dunyoning puli emas. Avtobusingizni sal tezroq yugurtirsangiz, bemalol topasiz. Ularni boqishchi dada. Hamida o'tirgan xonaga ishora qildi Matnazar. "Uyda faqat men ishlayotgan bo'lsam." "Nima? Siz ishlamay nogiron qizim ishlasinmi?" "Ishlaysiz-da, xotinni erkak kishi boqadi." "Yaxshi", gapni kalta qildi Matnazar. "Qarzim bor ekan to'layman, xotirjam bo'ling." "Mana bu boshqa gap, kuyov", kulimsirab o'rnidan qo'zg'aldi Botir do'kondor.
Aytishadi-ku, hisobli do'st ayrilmas deb. Hali nima bo'pti? Nevaramning beshik to'yi ham mening bo'ynimda turibdi. Beshik to'yidan xavotir olmang. Avtobusimning tagidan shamol o'tib tursa o'zim amalayman. Shunaqami? Mayli ko'ramiz, qanday beshik to'yi qilib berar ekansiz. Vey, o'sha chalog'i chiqqan avtobusning ketidan chopaversangiz, aytib qo'yay, hech qachon biringiz ikki bo'lmaydi. Kallani ishlatish kerak, kallani. Matnazar Hamidaning kamchiliklarini shartta aytib tashlagisi keldi-yu, o'zini bosdi. Janjal kuchayib ketishini o'ylab, bosiqlik bilan qaynotasini kuzatib qo'ydi. Botir do'kondor ketishga shoshilmadi. Kuyov orqaga qaytib, uyiga kirdimi yo'qmi, orqasiga qarab olar ekan, darvozadan chiqiboq Hamidaning qulog'iga shivirladi. Qizim, sening xabaring yo'q, lekin men eringga bir gapni aytib qo'ydim. Nimani? Hayron bo'lib so'radi Hamida. Qarzlarni uzishni o'yla deb aytdim. Nima? Dada, qanaqa qarz? To'yni kim qilib berdi, qizim? Dadangning jaraq pullari ketmadimi? To'g'ri, sen qizimsan. Sening tinchligingni o'ylaymiz, onang ikkovimiz ham. Lekin o'sha pullar do'konniki edi-da. Qo'ying, dada, odam o'z qiziga ham qarzga pul beradimi? Botir do'kondor kulib qo'ydi. Ochig'ini aytsam, o'sha pullarni ering topib qo'limga topshirishiga ko'zim yetmaydi. Ko'rib turibman, chorig'ini zo'rg'a sudrayapti. Shu ahvolda senlarni qanday boqyapti hayronman. Lekin bu gapimdan keyin sal hushyor tortadi. Ha, endi ishlasin, kuyib pishib pul topishni o'rgansin-da. Qolaversa, seni bo'lar bo'lmasga tergab, janjal ko'tarmaydigan bo'ladi. Hamida norozilangan kuyi teskari qaradi. Bo'lmasa, mening pensiyamni ola qoling har oyda, nima qilasiz bizni qiynab? Iye, o'zgarib qolibsanmi qizim? Ilgari mening tarafimni olarding. Haya, endi uying boshqada. Pensiyangni nima qilaman? Boshimga uramanmi? Hamida keskin orqasiga o'girildi-da, xayr manzurni ham unutib ichkariga kirib ketdi. Hoy onasi, choy olib kel. Botir do'kondor hovliga kirar-kirmas xotini Marjon xolaga baqirdi. Qayerdasan o'zi? Bu yoqdaman, hozir olib chiqyapman. Marjon xola oshxonadan qo'lida choynak bilan chiqdi-da, shosha-pisha so'riga dasturxon yozdi. Qayerda yuribsiz dadasi? Birortasinikida osh bormidi? Yo'q, qizingning uyiga borgandim. Hamidanikigami? Ha, bir ikkita ko'ylakcha tashlab keldim. Ishqilib, boshi omon bo'lsin nevaramning. Uf tortdi Marjon xola. Hamidamning shuncha siqilganlari kamidi? Qizi ham o'ziga o'xshab, ovozingni o'chir, jerkib berdi Botir do'kondor. Hammasi Xudodan. Peshonaga yozilganini ko'radi odam bolasi. Nolishing nimasi? Nima qilay? Bolamga achinaman-da, achchiq to'lg'oq yeb tuqqanman axir. Bo'pti, endi eshit. Men kuyovingning ko'zini sal ochib qo'ydim. Voy, kuyovga nima qilibdi? Ishonasanmi? Dasturxonning ustida qotgan-qutgan nondan bo'lak hech vaqo yo'q. Qizimga achinib ketdim. Nima dedingiz kuyovga? Qarzlarni uzib qo'y dedim. Voy, qanaqa qarz dadasi? Qanaqa qarz bo'lardi? To'yga sarf bo'lgan jaraq pullarni aytyapman. Axir u sho'rlik qanday uzadi? Qizimizni qafasga olsa, ta'na qilsa nima bo'ladi? O'shaya o'rnidan turib ketdi Botir do'kondor. O'zini eplasin, qachon qarasa ukasini qo'ltig'iga qisib avtobusga chopgan. Qani endi o'sha almisoqdan qolgan avtobus kosasini oqartirsa. Ana shuni bilarkansiz, nega gapirasiz qarz haqida? Endi Hamidam siqilaverib, adoy tamom bo'ladi. Jin urmaydi qizingga. Hali qarab tur, men o'sha so'takning avtobusini ham oldirib qo'yaman. Ana undan keyin oyog'i kuygan tovuqday oldimga yugurgilab kelib ish so'raydi. Ishlagandan keyin yurakdan ishlasin-da. Ha, gap bu yoqda deng. Hoy dadasi, Matnazarning qaysarligini bilasiz-ku. Kelmaydi u bosh egib. Kelmay bo'pti. Mulla mingan eshakdek qilib qo'yaman hali. Ishqilib, uyi notinch bo'lmasin dadasi. Ana shunisidan qo'rqaman. Qo'rqma, men tirik ekanman. Hamidaning uyi notinch bo'lmaydi. Men bir ish qilsam, obdon o'ylab qilaman. Qani choydan qo'y. Ha, o'rtoq, namuncha suvga tushgan mushukdek shumshayib qolsan. Mardonni yetaklaganicha uyi tomon kelayotgan Matnazarni ko'cha boshida sinfdosh do'sti Qo'chqor to'xtatdi. Nima bo'ldi? O'rtoq, dedi Matnazar Qo'chqorning yelkasiga qo'l tashlab. Ishdan haydaldim.
Haydaldim. Nimaga? Bilmadim. Bugun to'satdan boshliq yoniga chaqirib, avtobusni olib qo'ydi. Qo'chqor u yoq bu yoqqa o'g'rincha qarab oldi-da, sekin Matnazarning qulog'iga pichirladi. Buni qaynotang uyushtirgan. Xotinim gap topib keldi. Qaynotang hovlida o'tirib, qaynonangga shu kuyovni mulla mingan eshakdek qilib qo'yaman. Avtobusni oldirib qo'ysam, oldimga bosh egib keladi. Mening do'konimda hammol bo'lib ishlaydi deb aytgan emish. Yo'g'e, ishonqiramay Qo'chqorga qattiqroq tikildi Matnazar. Men osmondan olarmidim bu gapni. Shu yo'l bilan qarzidan ham qutulib ketadi debdi. Shunaqa degin, qo'llarini musht qildi Matnazar. Demak, meni egib olmoqchi ekanda o'sha qari tulki. Yaxshi, Qo'chqor, hozir qayerga ketyapsan? Do'konga nima edi? Bir ichmaymizmi? Seni ichmas eding-ku. Bugun bir ichkim keldi-da, yur. Mayli, sening gapingni qaytarib bo'larmidi? Ketdik. Vaqt shomga yaqinlashib qolgandi. Matnazar darvozani oyog'i bilan tepib ichkariga kirdi-da, ovozining boricha baqirdi. "Hoy pastkashning qizi, qayerdasan?" Hamida shu topda chaqalog'ini yo'rgaklab, endigina hovliga chiqmoqchi bo'lib turgan ekan. Mardonning qo'lidan tutganicha chayqalib turgan erini ko'rib hayron bo'ldi. "Sizga nima bo'ldi? Ichibsizmi? Sen hoziroq yo'qol uyimdan", deya qo'li bilan ko'chani ko'rsatdi Matnazar. "Bugundan boshlab sen menga xotin emassan. Qizingni ham olguni uyni bo'shat." "Sizga nima bo'ldi? Men nima yomonlik qildim sizga? Buni otangdan so'raysan, tushundingmi?"